Asa kelaveringlar, шикарный joy. 7 этаж, полный минимал 90 kvadrat metr bo'ladi. Sholkam Atalning yanında. Bu joyni залог beraman deb turibdilar. Ko'rsatib beraverasizmi? Hozir urib beraman esa. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugungi lokatsiyamizni aytib o'tganimizdek, Sholkam Atalning yanındamiz. Sotuvda шикарный joyimiz 90 kvadrat metr bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, minimalizm stilda aytilgan. Kirgan yerimiz, qaranglar, прихожка zonalarimiz ham чёткий, подсветка li зеркало lar qo'yilgan, бамбуковый декоративный panellar qo'yilgan. Входной eshiklarimiz ham отдельный tema, yurtdoshlar, liftlarına ega, liftlarni ko'rsatib o'tiribmiz endi. Ya'ni lift baliq bilinib turibdi. Bunday дом da lift bo'lmasa uyat, yurtdoshlar. Kiringlar. Zal, zalimiz размер ine qaranglar, hovli joyini zalining вообще katta bo'ladi, ramkalari, shunday мусс lardan даже qimmat декоративка larni tashlab ishlaganlar, yurtdoshlar. Lyustralarimiz ham отдельный tema. Hamma yerimiz shunday bir ступенька turib tashlab qo'yibdilar, galogenlar bor, gipsokardon bilan ishlangan. Зеркало lar to'shalgan, Shivaki firmaning konditsionerlari, inverter, TV zonalarimiz ham чётко etib ishlangan, подсветка larni, каленый стекло dan ishlangan полка larimiz ham bor. Bu televizorlar hamma narsa qoladi. Yanglar. Так. Bu ham bir eshik bor ekan, ko'rinmay turibdi. Bu yoqda кухня, yurtdoshlar. Кухонный mebellarimiz до потолка bo'ladi, kafellar ham urilgan, 60 120 lik мойка larimiz. Bu yoqdan keyin электронный gaz plitalarimiz ham bor, подсветка lar bu yerdan bor, даже yine ko'rib turgan котёл uchun точка lar tashalgan. Bu temaga qaranglar, beraganglar endi. Buni olib turibdi bu. Shaharning любой yeri ko'rinadi, qaranglar, palon do'konga ketadi, Xiva Круг ga ketadi, yo'limiz bu, yurtdoshlar. Marshrut ishodan o'tadi. Любой marshrut o'tadi bu yerdan, yurtdoshlar. 5, 13, 19. Shaharni xohlagan yerlaringizga 3000 so'm bilan borasizlar. Xodimlarimiz ham qoladi. Bellarimiz ham ramka tashlab ishlangan. Yanglar. Bu yerimizdan birobar, yurtdoshlar, bu yoqda санузел, bu yonimizda детский спальня miz. Так, детский спальня miz ikki кровати bor, oynasi yo'l tarafga qaram, perdalarimiz high-tech stilda bo'ladi. Потолок larimiz подсветка li, столешница larimiz bor, dars tayyorlamoqqa, shkaflarimiz ham yana hamma narsamiz qoladi. Доводчик li bor. Bu yoqda санузел. Санузел imiz круговой kafel bo'lgan, 120 60lik kafel urilgan, Zifli firmaning kir mashinalari, подсветка li зеркало larimiz, high-tech stildagi раковина lar, high-tech stildagi minimalizm stildagi unitazlarimiz, даже fennacha berib tashlab, Wi-Fi дистанционный Shivaki firmaning бойлер lari ham bor. Bu yoqda yana ko'rib turganlaringizdek душевой kabinkamiz, bu yana sinmaydigan каленый aynadan bor, кнопочный душевой imiz ham bor. Oshim ko'kir joy ekan. Bu yoqda korsinkalar. Bu yonimiz kattalan спальня si, yurtdoshlar, подсветка li neyimiz ham bor, светильник larimiz yana, bularimiz обивка miz bo'sh xili. Bu oynamiz ham yo'l tarafga qaram. Bu televizorlarimiz ham qoladi. Aziyat kechda uyqudan burun bir kinoni ko'rib uxlayverasizlar. Так, bu yoqda трюмо, зеркало подсветка li, bu yonimiz esa секретка. Bir narsani gizlab berasiz yurtdoshlar, o'zingiz tushunasizlar-ku. Shkaflarimiz ham доводчик li, bu yoqda yana стеклянный eshiklarimiz ham bor. Bu yerdan bir radiator tashlab qo'yibdilar. Eshiklarimizga qaranglar, чётко eshiklar, глухой eshiklar qo'yilgan. Qimmat xil, yurtdoshlar, asl xili. Lyustralarni ham so'zlamayapmiz, lyustralar отдельный tema. Har bir lyustramiz ham falon million turadigan lyustralar, yurtdoshlar. Joyimizni ko'rdingizlar, hamma yer bir xil stilda ishlangan, noyob bo'lgan joy, yurtdoshlar. Bahosina keladi bo'lsak, ekranda yozib qoldiramiz, 90 kvadrat metr bo'ladi, yurtdoshlar. 8 этаж дом ni 7 этаж ida. Угловой emas joyimiz, balkonlarına ega, ajoyib joy, liftlar ham bor, xudo xohlasa, uyaltiradigan joy emas. Mehmon kutib oladigan bo'lsangiz ham, podyezdlarimiz ham шикарный, аккуратный парковка lari, детский площадка lari, do'konlar, marshrutlar ish qilib, hamma narsa bor, yurtdoshlar. Esa telefon aytaverasizlar, xudo xohlasa, подписка etmanglar, bosib qo'yinglar обязательно, sizlarga kerak bo'lamayli. Keyin joy sotasizlar, joyasizlar, xudo xohlasa, yaxshi niyatda bir подписка etib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar.